Dada, nima qilyapsiz? Ha qizim, yana video olyapsizmi? Ha. Bachki solib tashlayapmizda bu pomidorlarni. Endi katta bo'lyapti, bilan urab urab qo'yamiz. Ha. Asta asta siz ham o'rganavering. Boshidan parvarish qilib kelyapmiz-ku birgalikda, ha? Ha. Sizga bitta savolim bor-da, men bir narsa topoldim hozir. Ha. Sizdan olib qo'ydim, qachon maktabdan kelar ekan bular deb. Buni kim yasadi? Bilmasam. Ha? Kimning esiga tushdi? Bizni bachalar yasabdi-da buni. Biz ham yasagandik, просто olchani sho'ri bu, olchani sho'ri. Tushdi. Bu kim yasagan bo'lsa tayoqlaymiz, ana shu bilan uramiz. Yaxshi emas bu. Men pomidordan biydak mana yaqinroq olib keling. Mana sho'xilab ketgan mana. Mana buni olib tashlaymiz. Da, bitta o'rab qo'yamiz ana shu joyidan.